Xo'sh, o'rtoqlarim menga nima qilib ketgan va shu narsalardan keyin ham men o'rtoq bo'lishni davom ettirganman. Shunaqa trend chiqibdi, hozir men ham sizlarga aytib beraman. O'rtog'im juda qattiq narkotikka berilib ketgandi va bu narsalarni bilganimdan keyin orqaga qaytarish uchun qo'limdan kelgan hamma ishni qilganman, lekin qo'limdan hech nima kelmagan. Va qo'limdan hech nima kelmagandan keyin oxiri shu onasiga telefon qilib aytganman. Bu narsadan keyin, aytganimdan keyin o'sha o'rtog'im meni uyimga kelib, meni boshdan oyoq so'kib ketgan. Va shu narsalardan keyin ham men o'rtoq bo'lishni davom ettirganman. Bitta o'rtog'im urushib qolganimizda hammaga men haqimda yomon, yolg'on gaplar gapirib, orqamdan yomonlab yurgan. Men o'zim eshitib hayron qolganman. Men shunaqa qilmadim. Mayli. Va shu narsadan keyin ham men darash o'rtoq bo'lishni davom ettirganman. Uchinchisi, yana bitta o'rtog'im har safar menikiga kelganda sekin-sekin pullarimni, tillalarimni olib chiqib ketar ekan. Men buni vaqt o'tib bildim. Nima deb o'ylaysizlar? Men yana o'rtoq bo'lishni davom ettirdim. Xo'sh, yana bitta o'rtog'im bosh qizdan oldin meni mensimasdi. Men nimadir gapirsam eshitmaganligi olardi yoki bo'lmasa har bitta gapimga против chiqardi. Mayli. No, men просто juda ham spokойniy qizman-da, ko'p narsaga ko'zimni yuvaman. Bu narsadan juda ko'pchilik foydalanadi. Men просто arzimagan narsadan urushib ketishni xohlamayman. Hamma bespokойniy o'tib, hamma xohlaganini gapiradi, xohlaganini qiladi. No da, men uncha-munchaga jahlim chiqmaydi, lekin ishoninglar, bitta jahlim chiqsa, qo'limdan kelgan hamma narsani qilaman. Va bilasizlarmi, shuncha narsadan keyin men nima deb o'ylayman? Qiz bola o'rtoq bo'ladi deb o'ylayman. Chunki men o'zimdan juda ham ideal o'rtoq chiqqani uchun qolgan qizlardan men shuni ko'raman, minuslariga ko'z yumishga harakat qilaman. Va, конечно, odam o'zidan kelib chiqib gapiradi. O'zimdan ideal o'rtoq chiqadi. Shuning uchun qolganlarni shunaqa deb o'ylayman. Gapiramiz, lekin muhokama qilmaymiz. Sen boshla. Esingdan больницada yotganingda bitta gul turuvdi. Pushti gul. O'shani men olib keldim dedim. Sen kimga gapirding? O'shda turgan ekanda. Gapiramiz, lekin muhokama qilmaymiz. Senga yoqadigan ana aktyor bo'ladi. O'sha men direktimga yozib senga aytmadim. Jahli chiqmasin deb. Muhokama qilmaymiz videodan keyin. Videodan keyin qilamiz. Gapiramiz, lekin muhokama qilmaymiz. Kecha oldin kuni menga telefon qilding-ku. Ko'tarmadim, uxlayotgandim dedim. Uxlamagandim. Ko'chaga chaqiruvding, chiqqim kelmadi. Ammo iflos qilmagan. Muhokama qilmaymiz, muhokama qilamiz. O'zimni mashina qilamiz hozir. Sen o'sha kuni qilding-a? Men uchib muhokama qilmaymiz. Gapiramiz, lekin muhokama qilmaymiz. Qattiq bo'ladi lekin. Olov. Короче, sani ashulangni boru juda ham ko'p marta eshitganim uchun meni medamga tegib qolgan. O'shaning uchun ko'cha-ko'yda, taksida sani ashulangni qo'yishsa, iltimos o'chib qo'yinglar dedi.